joylashgan, ayniqsa bu yilning havosi bir o'zgacha insonlarni qiziqtirib qo'yaveradi. Hamma samimiy, dilkash, ayniqsa minnatkash insonlar mana shu qishloqda istiqomat qiladilar. Ana shunday insonlardan biri samimiy va dilkash Turabek akani tug'ilganlari bilan tabriklash uchun bizga ularni oila a'zolari barcha yaqinlari nomidan jigarlari Yigitali aka murojaat qilganlar. Jigarim Turabek akaga hamda mehribon volidam Xolid soyaga chiroyli niyatlarimni yetkazing. Hamma yaqinlarimni sog'inganligimni albatta aytib beraman. Yigitali aka, mana sizni jonajon qishlog'ingizga kirib kelganmiz. Chiroyli niyatlarni albatta ko'rsatuvimiz qahramoniga sizni yaqinlaringizga birgalikda izhor etamiz. Sovg'alaringizni topshiramiz. Aziz tomoshabinlar, biz ko'rsatuvimiz qahramoni Turabek aka xonadonlariga yetib keldik. Ularni oila a'zolari, barcha yaqinlari, jigarlari bilan samimiy tabriklaymiz. Shirligimizni Turabek akaga topshiramiz. Chiroyli guldastamizni ularga topshirgan mehribon volidalari Xolid soyaga taqdim etamiz. Barcha yaxshi niyatlarni birgalikda izhor etamiz. Turabek akani jiyalarimizga hamrohlik qiladilar. Chiroyli niyatlar bilan ko'rsatuvimiz qahramoni ulug'ayyomlari tug'ilgan kunlari bilan muborakbod etamiz. Eslatib o'taman, ijodiy jamoamiz vitamin nomiyasi Andersen qishlog'idamiz. Ketdikmi? Sizlar yaxshimi? Assalomu alaykum. Hammalaring yaxshimi? Sog' salomatmisizlar? Turabek akani uylarimi? Ha. Xolini sayga qanilar? Ayajon yaxshimisiz? Assalomu alaykum. O'zingiz yaxshimi? Yaxshi yuribsizmi? Bugun akani tug'ilgan kunlari ekan-a. Bizi oila a'zolari hamma yaqinlar nomlaridan samimiy tabriklagani kelamiz. Aka o'zlari qayerdalar? Uydalar, uyda. Ayni birga tabriklaymizmi? Yuring. Biz o'sha Turabek akan tug'ilgan kunlari bilan tabriklagani kelganmiz. Hamma yaqinlar, oila a'zolari, farzandlar, jigarlar nomidan yaxshi niyatlar bildiramiz. Ilohim sog'-salomat bo'ling, farzandlaringizga bosh bo'lib, hamisha yaxshi kunlarda ularga hamroh bo'ling. Onaxonni baxtlariga, kelinchamni baxtlariga, farzandlaringizni baxtiga doimo sihat-salomat yurishingizni tilaymiz. Onajoningiz nomlaridan singillaringiz Gulanda, Matluba, ukalaringiz Yigitali, Bigali, Nurali nomlaridan, kelinlar, nabiralar nomidan hamma yaxshi niyatlarni bildiramiz. Hamma yaxshi niyatlarimizni yetkazing, tabrigimizni. Akajon tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Umringiz uzun, rizqingiz ulug' bo'lsin. Doimo eshitganingiz, azon o'qiganingiz, namoz Qur'on va olganingiz duoyu yo'qotganingiz gunohlar bo'lsin. Sizni juda ham yaxshi ko'ramiz va ardoqlaymiz. Iymonga boy bo'lib, bizga doimo bosh bo'lib yuring. Farzandlarimiz orzu havasini birga ko'rib yurish hammamizga nasib etsin. Shu o'rinda mehribon volidamizga ham yaxshi niyatlarimizni yetkazing deganlar. Onajonimiz bizani dunyoga keltirib voyaga yetkazganlar hamma yaxshi niyatlarimizga loyiq deb Rossiyadagilar nomlaridan chiroyli niyatlarni bildiramiz. Hamma yaxshi niyatlar sizga hamroh bo'lsin ilohim deb sovg'amizni topshiramiz. Hayajon mana shu guldastamizni qabul qilasiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Aka, shu Rossiyadagilarga endi ikki og'iz niyatlaringizni olamiz. Bir oring boshlab. Juma tabriklarimga hammasiga rahmat. Shunchalik hurmat qilganlaring uchun rahmat deyman. Doimo sog' bo'linglar, sog'-salomat bo'ling, ishlaringga rivoj, ballaringga bosh bo'linglar sizlar. Sizlar davringizda o'ynab kulinglar. Sog' bo'ling ilohim. Ayajon, yig'layapsizmi? Xursandchilikdan aya. Ko'p yashasin, ballariga bo'sh bo'lsin, doim ukalariga bo'sh bo'laverib, bag'ri tabli bo'lib, ballarim orzu havasini ko'rsin, ko'p yashasin. Sizga ham rahmat, hujum. Bugun endi dunyoga keltirgan kuningizda, aya. Nechinchi farzandlar akamlar? Eng kattasi. Eng katta farzandingiz bo'lsa juda ham quvongansiz, ha? O'g'il farzandga. Sho'x bo'lganlarmi? Sho'x bo'lganlarmi? Sho'x bo'lganlar. Yig'loqi bo'lmaganlarmi? Bo'lma sho'xlar qilmardi. Sizni qiynamaganlarda, farzandlarni orasida kim sho'x bo'lgan? Sog' bo'ling. Yana sho'x bo'ldi. Ballar hammasi yavosh. Aka, bugun kelinchan tabrikladilar tug'ilgan kuningiz bilan. Chiroyli niyatlar bilan. Nima deb tabrikladingiz aya?
Baxtilga sog' bo'ling dedim. Ballarimiz o'sha turganlikda ko'raylik dedim. Qarindagasini so'rib, hozi bo'l bo'ling yering dedim. Mana shu endi. Yaxshi niyatlaring bor. Farzandli nechkishayi? Ikkita qiz bir o'g'il. Ishda farzandlaringiz, uchovlari? Aha. Balajonlar sizlar yaxshimi? Ha. Bugun kim birinchi tabrikladi sizni aka? Yo, balajonlardan. Balajonlardan. Yaxshi niyatlar bildiramiz, ha? Farzandlarni baxtisiz dada, hayotimiz naqshisiz dada. Dunyoda ko'p yaxshi odamlar, siz hammadan yaxshisiz dada. Yo'q, tabriklaydi. Qoch. Yo'lamada, yo. Aka, sog'ala muborak bo'lsa, ochib ko'rmaysizmi? Farzandli, oila nomlaridan-da, kelinchak nomlaridan-da asosan. Sizlar ham tabriklaysizlarmi? Rahmat. Ramazon yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Chiroyli turing. Dadajonni tabriklaychi. Rahmat. Dadajonga telefon sovg'a qildinglar. Endi o'yinchalarni birga o'ynaymiz, ha? Sog' bo'ling, ha? Rossiyadagi ballarimga rahmat deyman. Hammasi sog' salomat bo'lsa, umrimizda istiqbol bo'lib, ishlarini barorini bersin. Sog' salomat bag'rimizga qaytib kelsin hammasi. Sog' bo'ling, ayo. Rossiyadagi ukalarim, jiyanlarim, singillarim hammasi sog' salomat bo'lsin. Ishlarini rivojli bersin. Doimo mehru oqibat yo'qolmasin. Rahmat. Sog' bo'ling. Hammalaring xush kelibsizlar xonadonimizga. Akam tug'ilgan kunlaringizni tabriklaymiz. Baxtingizga sog' bo'lsinlar, doim. Rohatingizni ko'rib yuringlar. Yorz yursinlar. Tabriklayman. Rahmat. Siz ham sog' Avvalo assalomu alaykum. Mash xonadonimizga hammalaring xush kelibsizlar. Mana bugungi nimamiz sababchisi akam tug'ilgan kunlari ekan. Akamlar vaqtimizda doimo sog' bo'lsin. Uylarimizda bosh bo'lsin bamlar bilan. Nima niyat qilgan bo'lsalar, niyatlariga yetsinlar. Shu bugungi barcha yurtimizni, barcha tug'ilgan kunni bo'lgan qoralarimizga hammasini tabriklayman. Akamning nomidan, uylarimiz nomidan. Hamma o'z niyatiga yetsin. Aka tabriklayman sizni. Rahmat. Bosh bo'linglar. Yigitali aka bilan o'zim telefon orqali gaplashganman aka. Akamiz bizga bosh bo'lib, hammamizga maslahatlar berib yuradilar. Onajonimizni duolari bizni asrab turadi. Hamma jigarlarimga, singil opa, hamma yaqinlarimga yaxshi niyatlarimizni yetkazasiz deganlar. Hammalaringiz sog'-salomat bo'linglar. Bular aka Yigitali akaning o'g'ilchalari. Ha. Balajon yaxshimisiz? Otingiz nima? Ro'zimurod. Ro'zimurod yaxshimisiz? Ha. Rossiyada kim bor? Bugun kimni tug'ilgan kuni? Tabrikladingizmi siz dadajon nomlaridan? Qani bitta chiroyli tabriklaychi. Bitta she'r aytib bor. Tug'ilgan kuningiz munosib deb she'r aytib olasiz. Dadajonga biror gapingiz bormi? Nima gapingiz bor? Nima berib yuborsizlar sizga? Nima gapingiz bor? Vilik berib yuborsizlar. Vilik olish uchun dadajon men sizni yaxshi ko'raman deyish kiradi. Hatta da Rahmat. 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 Rahmat.
Malalaganda, xudo berga umr bo'lsin, ballariga bosh bo'lsin. Bilim, farzandların baktığı, kom karındoşların baktığı, mana ciyalarının baktığı, akokuların baktığı, hammasının baktığı, sağ salamat bugün. Bilim, uzak umur kur, topkanın tuylaga büyürsün, yaxşı kullada, kursançilik kullada hizmet dileyelik. Sağ bugün. Ömrün uzak, ismin uzak olsun. مثل ما قرار که همیشه صحب بودم تنها جمعه اینکه صحب باشم بختم از گه بختم از گه صحب بودم فرزان زنگیزم راحت را کنم خدمت را گیریم صحب بودم Ölüm baktığımızda soğuk olun, yekirin. Ciyarlarım, borza havasını kurin. Ölüm baktığımızda soğuk olun. Ben yaşayla. Kelim. Kuş köpsüle yaşayla. Assalamu alaikum. Aleyküm. Ayıcı yaxşı mısınız? Yaxşı mı? Zor teşekkür. Sağ salam. Ayıcı mısınız? Tanrıcı olalım. Tuğunganınızda kili yapsınız ha? Amma can mısınız? Amma can mı? Aha. Yaxşı niyetle bu mu amma can? Yaxşı niyetle bu mu? Evet. Çarpça dediniz mi? Kemal'den yok aynı öyle. Aha. Şükür nimet. Hani zahat potaracağım sivri olsun. Ömrü uzun bulsun, rızkı uluğ bulsun, balalarına boş boş bulsun. Her mürazı masrafıya Kudu'ya yetkisiyleyim. Cümlemi bundan sırasın Katar'da ciğerimi kam kımaz. Allah Allah. Sağ olayım. Sağ olayım. Şükür olsun da seni yapayım. Yapışmışsın. İnsan başkın. Uzoq umr, baxt, saodat, mehr, oqibat, doimo omonlik, iymonga boy bo'lib yuring. Ishitganingiz azon qomat, o'rganingiz duolar, o'tganingiz gunohlar bo'lsin. Va shu oktyabr oyidagi barcha tug'ilgan kuni bor o'g'limni, jiyanimni va vamlarni ham tabriklayman. Hammalaringizning umrlaringiz uzun, rizqlaringiz ulug' bo'lsin. Va yaxshi niyatlar, yaxshi gaplar bo'lsa sizlar uchun hammalaringni yaxshi ko'raman. Va tug'ilgan kunlaringizni tabriklayman. Kunda yaxshi kunlar parishon bo'lmasin, oramizdagi mehr-oqibat uzilmasin. Umrimizning oxirigacha shu farzandlarni orzularini birga ko'rib, yaxshi kunlarini, nimaki niyatlarimizni niyatlariga yetib yetganida birga nishonlab, birga xursandchilik qilib yurishamiz, yana siz bo'zilasin. Doimo
Sağ salamat bo'linglar. Yana bir akajon tug'ilgan kuningiz bilan. Men sizni yaxshi ko'raman. Doimo va siz bilan birgaman akajon. Alloh umringizni ziyoda qilsin. Shu kabatullohni ziyorat qilishni sizga nasib ro'z aylasin. Undan keyin bizga ham. Ketdik. Azizlar, biz mehr ko'rsatuvi orqali navbatdagi qahramonimiz To'rabek akani turgan kunlari bilan jigarlari barcha oila a'zolari nomidan Yigitali aka murojaat qilganingizlar sanini tabrikladik. Yigitali aka, ozgina bo'lsa-da sizni yaqinlaringizni, jigarlaringiz, oila a'zolaringiz, onajoningizni shirin diydorlaridan bahramand qildik. Istardimki, o'zingiz tug'ilib o'sgan jonajon ona qishlog'ingiz, yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz, shirin shakar farzandlaringiz bag'riga musofir yurtlardan sog' va salomat qayting. Sizning nomingizdan yana bir karra akangizni samimiy muborakbod etamiz. Yaxshiyamki, biz yashab turgan mana shu qurrai zaminda bizni jigarlarimiz, opa-singillarimiz, aka-ukalarimiz bor. Ana shunday jigarlarimiz doimo mag'rur, hech kimdan kam bo'lmay yashayveramiz. Ularni borliklariga shukr qilaveramiz. Hech kim menga berolmas ozor, qiymatimni qilolmagay xor. Qo'rqmagayman hech qanday g'amdan, ishonganim jigarlarim bor. To'g'ri, ular har kim bo'lmas, yuragimda yurgan, ammo meni hech qachon sotmas, ishonganim jigarlarim bor.